Ko'zlari qop qora sal. Kilo kilo jiyan. Bugun zo'r planlar bor. Dada. Baqirmagin. Qayerga yuribsan? Kimni olib kelding yana? Iye dada, o'sha kun olib kelgan o'rtog'imga Toshkentdan. O'sha bu. Amaki, endi tanidingizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, esladim. O'tgan safar oshga bora olmadim, sanidim. Asilbek, bir gastinsa pastinsa quramizmi, nima deysan? Baribir og'aynilaring ko'p kelyapti-da. Mehmonsiz ko'nglingizga olmang lekin. May. Sevgi tugadi. Endi ko'chaga qaytamiz. Bu uyni Amerika maxsusga qaytasan. Uyni buzib boshdan quramiz. Ye, nos kimga kelgan? Iye, noscha ko'rsan? Nos dadamnikiga o'xshab, dadamniki emasmi? Ko'rsalar gapiradi lekin. Asilbek, Ana o'zlari olib kelyapti. Asilbek, men nosimni ko'rmadingmi? Joyi yo'q ekanda. Yo, dada, men olganman, men chakmaymanki. San chakmasang, oying chakmasa, qudam chakadimi? Qaynatam chakmaylarki, dada. Biz ham olganmiz yo'qmi? Yo, men olmaganman. San olmagan bo'lsang, yana kim bo'lishi mumkin? San nima ko'zing orqaga ketyapti? Ha, bo'pti, mayli, men o'zim qidirib ko'ray bir. Asilbekni chaqirib toplarni to'ndirmasam, quriydi bu toplar. Oh, qutulib qoldim. Ey. Yomg'ir yog'yaptimi? Eh. Hozir suvni ichiga olib kiraveraman man.